Xayrli bo'lsin dasturida uylar xaridi borasida so'z yuritishda davom etamiz. Odatda ko'pchilik 3 yoki 4 xonali uy olishni xohlaydi. Biroq rieltorlarning ta'kidlashicha 1 va 2 xonali uylarning bozori ancha chaqqon bo'lar ekan, chunki ular cho'ntak ko'taradigan narxda bo'ladi. Tanishing bugun dasturimizda. Xurram aka, bu uyda endi yashashga olmoqchimisiz yo bir biznes tariqasidami yo farzandlaringizga olmoqchimisiz? O'g'limga joy qidirib yuribman. Hovlini xohlamayapti. Sifatiga bemalol ikkilanmasdan baho bera olasiz. Yulduzcha 5. Mani ko'nglim sal nozuqroq, uncha narsa yoqmaydi. Endi shkaf deb charchadim-da, to'g'risi. Qurilish sohasi begona emas menga. Bu dizaynni ham o'g'irlayaptilar ozgina. Men har bitta shurupigacha necha kun turishini bilaman. Endi ashulasi nima bo'libdi? Yuqoridan vaqtimni chiqarib. Ha, Xurram aka, hamma joyda biz Toshkentda tomosha qiladigan joy qilib qo'yganmiz, mana. Oqaring, oqaring. Chiqib ketgan kelmayapti hozir. Eng asosiy jihati metro bekat yonida. Aynan mana shu xonadonni ham alohida garaj var. Bu garajda kadastri ham bor. Bu uy bo'ladimi, boshqa uy bo'ladimi, Allohim xayrli bo'lsin. Dedingizga mos xonadonlarni faqat xayrli bo'lsin dasturidan topasiz. Keling, dastlab qurilish bo'yicha mutaxassisimiz Shamsiddin Tojiqulovdan xonadonning joylashgan manzili haqida ma'lumot olamiz. Mazkur xonadon Bunyodkor ko'chasida joylashgan ko'p qavatli yangi imorat. Birlamchi bozordan xaridorimiz Xurrambek Xo'jayevning uyning tashqi qiyofasi haqidagi ilk taassurotlari bilan bo'lishamiz. Endi chilonzor deyishganda men hayron bo'ldim, qatta ekan deb. Hozirgi joyini ko'rib, bu haligi yangi qurilgan uyni ko'rib, men juda ham mahliyo bo'ldim. Xurram aka, lift ichida ham mazza qildingiz kengligidan. Afarin, afarin. Shunaqa chiroyli. Kengligidan. Kengligidan. Buni yaxshi jihatlarini aytaman sizga liftda. Hozir kiritganimizni ko'rsiz, bu yerda mana shu binoda yashayotgan xonadonda egalariga, xonadon egalariga alohida chip berilgan. Mana shu chipda foydalaniladi. Begona kirib liftni ishlata olmaydi demoqchiman. Afarin. Endi kirganda mana to'g'ridagi xonadon, xudo xolsa nasib bo'lsa sizniki bo'ladi, bo'lmasa mana shu muxlislarimizdan birontasiniki bo'ladi. Shu katta o'g'limga 3-4 xonali kvartira qidirib yuribman. Shu kungacha 3-4 ta uylarni ko'rdim. Bu xonadonning umumiy maydoni 135 kvadrat metrdan iborat, 4 ta xona, alohida 4 ta xonasi. Shedevr qutishatsiz-ku. Ha, endi aka. Bu ofarin. Bir qarasiz, uy haytek, bir qarasiz, marakanskiy stilda abolarni ham qarang. Ofarin. Bilinar bilinmas o'ziga yarasha gullari bor. Juda ham tayyizli, juda ham ishi toza, juda ham yaxshi. Xurram aka, biz shoshilmaylik. Detski hali detski kirilishda mana bu shkaflarga e'tibor bering. Chunki biz o'zbekmiz, o'zbeklarni nimasi ko'p o'zbeklik ko'chganda ko'rdik-ku. O'shaning uchun o'zbeklik shkafini ko'paytirish kerak. O'zbek xonadonlarda qancha shkaf ko'p bo'lsa, shuncha hammasi to'ladi, chunki barakali xalqimizda. Mana bu yerda hammasi shkaf qilingan, mana bu yerda elektr shitini shuni ichiga qo'yib qilganmiz avtomatik tarzda. Har bitta xonaniki, har bitta rozetkalarniki alohida. Endi kirishimizda chap qo'lda bolalar xonasi. Bolalar xonasi buni ranglariga e'tibor beradigan bo'lsangiz, odamni charchatmaydigan ranglar foydalanilgan. Xonadondagi ranglar juda ham shunchalik dizaynerlar tanlaganki, bu xonadan bu xonaga kirsangiz chalg'ib qolmaysiz. Mana bu yerda endi hozir bitta kichkina shkaf yasataman siz ham palon pulda. Lekin bu yer toza indeksdan qilingan. Nima deydi, agar kosmetika uchun mana oyna qo'yiladigan bo'lsa, bu yoqqa o'zini narsalarini qo'yib, bu yoqda kitob qo'yadigan hamma narsa. Ha, shkaf ham bor. Bolalar xonasiniki 5 metrga 4 metr. Odamlar kirgandan keyin o'zi uyda istarasi bo'ladi, uyda qandaydir fayzi bo'ladi. Kirganda bir xil odamga birdaniga yoqadi sizni kayfiyatingiz, shu tashqaridan o'zi yaxshi bo'ladi kirish. Shu stadiondan o'tib kelganimda
Şu park roparasida binonu kurup ben özüm ettim ki cihan andazalarına cevap beradigandan ham ziyoda desam ishonmayman. Tashqaridan qaraganda ham o'zi turetski stilda qurilganda aytib bergan bo'lsangiz, mana bir chiroyli o'zi o'sha Turkiyada ko'p Turkiyaga borganlar bilishadi-ku, o'shanaqa uylar hozir O'zbekistonda ham ko'p qurilyapti. Endi bu yoqdan kiradigan bo'lsak, mana bu dahlis. Mana shu dahlizda har bitta xonaga kirib ketaverasiz. O'ng qo'lingizda oshxona, yotoqxona, bu yerda zal, bu yerda yana bitta xona. Qaysi xonadan boshlaysiz sizga? Hoy, mashxonani qanday qo'ydikchi? Men ikkita joylarda ko'rib, o'zi charchadim joy ko'rib, deb men bu yerga kelib, juda ham bag'rim yayrab, nima deydi? Kelishdi bo'ldi. Ha, xudo xolsa. Xurram aka bilan biz oldin telefonda gaplashganimizda bular asosan markazlardan qidirayotganini qayta-qayta ta'kidlab o'tdilar. Men Bunyodkor ko'chasi metroning yonida desam ham rasmlarni yuboring deshti, rasmlarni yubordik. Qanaqadir rasmlarda bular qoniqmagandek bo'ldilar. Lekin biz iltimos qildik, kelib ko'ring, kelganingizdan keyin xonadonda fikringiz o'zgarishini men ularga tushuntirdim. Endi bu xonani biz kabinet hisobida bir mo'ljal qilganmizda. Mana shu yerda baribir har bir odamda o'zini ishi bo'ladi yoki davlat ishida ishlaydimi, biznesmen bo'ladimi, o'sha xonadonida o'zini kabineti bo'lishini xohlaydi. Kompyuterlari, dokumentlari, mana shu uchun mo'ljallangan bir kichkinagina kabinet uchun mana shu ta'mirlab, mana shu holatga keltirganmiz. Mana ko'rib turibsiz, abo'ylari ham yaxshi radiatorlar, mana yangi chiqqan radiatorlar, juda ham issiq, hamma maqtashyapti buni. Yaxshi. Endi narigi eshiklarni ham boqlabsizlar. Endi korobka holida edi bu. Ha, bu uy o'zi korobka holatida bo'lingan. Korobka keyin korobka holatini xonalarda bo'lib, hammasini o'sha arxitekturani plani bo'yicha o'sha oldindan dizayn qilib olinadi endi. Qanaqa qaysi xona qanaqa razmerda bo'lish kerak, hajmi. Mana shu muxlislarimiz ko'pincha bizdan so'rashadi, har bitta xonani hajmini ayting deb. Ofis uchun qilingan xona 4 metrga 3 metr. Mana bu eshiklarni biz Rossiyadan zakaz berib keltirganmiz. Hozir Rossiyada mana shu tayyor eshiklar kelyapti, NDF eshiklar. O'zi standart eshiklar hammasi kelib Toshkentda sotilyapti, lekin siz zakaz beradigan bo'lsangiz, bizda eshiklarimiz standart emasdi. Balandroq, enroq zakaz beradigan bo'lsangiz 30% qimmatroq bo'ladi. Hozirgi sotilayotgan eshiklardan, xuddi shu eshiklar Rossiyadan 30% qimmatroq keladi, lekin juda ham og'ir va sifatli. Ya mustahkam ko'rinib turibdi. Ko'rinib turibdi, mustahkam, juda abo'ylar ham juda qimmat abo'ylar. Mana bu ham italyanskiy zamoklar. Yaxshi. Eshiklar ham neoklassikaga to'liq mos keladigan eshiklar. Eshiklar o'zi ham sifatli, lekin ochilib yopilishi ham juda ham yengil. Shu mexanizmi yaxshi bo'lgani uchun yengil ochilib yopiladi. Og'zing, og'zing. Versal bo'lib ketibdi. Versal. Dizayneri kim buni dizayneri? Dizayneri endi o'zimiz mana shu holatga keltirib beramiz. Boshqa bizga o'sha remont qilib bering deb taklif qilgan fuqarolarimizning uylarini ham. Ha, sizlar ham remont ham qilib berasizlar. Albatta, ha, remont ham qilib beramiz. E'tiborli tarafi mana shu xonadan kirganimizda o'sha mehmonxonada qo'l ishidan foydalanilgan rasmlarimiz juda ham sifatli qilingan. Meni ko'ynim sal nozuqroq, uncha-muncha narsa yoqmaydi, lekin menga juda ham ma'qul bo'ldi. Xurram aka, biz oldingi ko'rsatuvimizda ham biz yevropeyskiy nima deydi, o'sha haykaltarosh ishlarini ko'rsatgandik, o'sha rassomlarni. O'sha biz bugun mana biz zalga sharqona me'moriy obidalar, mana qarang. Juda ham chiroyli qilingan, faqat sharqona usulda. Endi bu ham hozirgi kunda urfga kirdi.
Mashina qanga rasm chizish faqat tabiiy. Oldinlar plakat yopishtirib qo'yilardi, 3D qilinardi, bilsiz. Bu qo'l ustasi ishlagan, qo'l bilan ishlov berilgan. Qo'l bilan ishlov berilgan. Juda ham sifatli ishlov berilgan, ham juda ham ranglarini ham tanlabsiz. Mana bu o'zingiz bilasiz, atachenta qilingan. U atachentani har xil rangda tuslasa bo'ladi. Bu yoqqa alohida o'sha televizor qo'yadigan maxsus joy, kabel, internet, mashq o'zi yaxshi. O'sha tepada maxsus yoritgichlar bor. Mana bu yoqda ham o'sha sharqona usulda qilingan me'moriy obidalarni tomosha qilishingiz mumkin. Ben müzeye kirib qolgandek bo'ldim, taqsir. Ha, müzeye kirdi. Bu uy universalda har xil nima deydi, tusga kiradi. Bir qarasangiz, nima deydi, müzeye kirgan bo'lasiz, bir qarasangiz haqiqiy mehmonxona. Shamsiddin Tojiqulovning bu safar sifatli ta'mirlangan, barcha talablarga javob beruvchi uy topganlaridan o'zlari ham juda mamnunliklari sezilib turibdi. Xaridorning qoyil, ofarin degan maqtovlaridan esa ikki karra quvonchlari ortayapti. Tepadagi gullari ham o'sha mana shu remontga, o'sha rasmlarga mos ravishda o'sha gullari olingan. Havas mardu insonning dili yayrashi bu Muncha joyligi turib, mana bunaqa bilim yaratib o'z biz bu uyni kumush rang deymiz-da, kumush rangda haqiqatan ham odam charchatmaydigan ranglardan bittasi. Kumush xona bo'libdi-da, bu serebrumi. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, har bitta xonaga kirganimizda yorug'lik juda ham kuchli. Balkonchalari bor, ko'rdingiz-a? Ha, bu yerda mana hozir zaldan ham mehmonlar kelganda Toshkentni bir tomosha qildirmaysizmi desa mehmonlarga qarang. Ha, parkam. Siz Toshkentni olib chiqib o'tirmaysiz. Kechasi mana shu yerni ochib shunda balkonga chiqqanda Toshkentni go'zalligini mana shu yerdan tomosha qilsa bo'ladi. Balkonga chiqib. Mana ekan. Qoyil. Ofarin. Eng katta parklardan bittasi. Qoyil. Qofir G'ulom parki. Stadion. Mana stadion futbolga qiziqasizmi o'zingiz aka? Qiziqaman. Yugurib chiqaverasiz stadionga. Eng asosiy jihati metro bekat yonida. Endi yana bitta narsani alohida ta'kidlab o'tishim kerak. Hurmatli muxlislar, mana shu binoni atrofida mashina qo'yishga juda ham qulayliklar ko'p. Mana kirishda mana stoyanka ham bor ekan. Ha, bu yerda ham avtoturargoh joylari kirish yo'lakda ham garajlar bor. Aynan mana shu xonadonning ham alohida garaji bor. U garajini kadastri ham bor. Noqonuniy emas, qonuniy. Xurram aka, bu uyda endi yashashga olmoqchimisiz yo bir biznes tariqasidami yo farzandlaringizga olmoqchimisiz? Endi uy qidirib yuribsiz endi kim uchun asosan qidirayotgan? O'zi katta o'g'limga joy qidirib yuribman. Hovli qilib beraytsam ish ko'p. U hovlini xohlamayapti. Mashdni bir nasib etsa, shu qarab yurgan joylarim nasibga qarab ish qildi. Nasib etsa, shu katta o'g'limga olib beraman. Yaxshi, yaxshi. Allohim xayrli bo'lsin. Bu uy bo'ladimi? Boshqa uy bilan Allohim xayrli bo'lsin. Zalda hajmi uzunasiga ham, eriga ham 6.5-6.5. Hamma yo tekis, juda ham qoniqarli darajada qilingan. Eshiklarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, oldida ham, orqasida ham mana abnalichkalari qilingan. Bir xil xonadonlarga kirganimizda abnalichkalari qilishmaydi, chunki bu ham bir xarajat aka. Buni ish ichida yaxshi bo'lsa, albatta ta'mirlari ham hammasi qilingan. Zal eshigi oynali bo'ldi. Har doim o'sha zaldagi oyna bo'lgani yaxshi. Chunki mehmonlar o'tiradi boshqa. Bu xona yotoqxona. Yosh kattalar uchun yotoqxona, lekin mana yotoqxonani oynasi eshigi faqat indefdan, chunki oyna qo'yilmaydi, o'zingiz bilasiz. Bu yer
kravat koyuladı. Ha, bütün kravat koyuladı. Şimdi Xurram aka, hammasini yevropiyski hozirgi dizaynga mos holatda qildik. Çünkü mana bu yerda rozetkalari, mana chiroqlari. Şimdi texnika rivojlangan telefon. Birinchi o'rinda hozir bizni ishimiz yengil qiladigan texnikalardan bittasi, o'sha uchun zaryadka qo'yish uchun qulayroq bosh tarafingizga rozetkalar qilingan. Ha, Xurram aka, hamma joyda biz Toshkentda tomosha qiladigan joy qilib qo'yganmiz, mana. Yotoqxonaniki 5 metrga 7 metr. Quruvchilarimizga ham rahmatda, mana shunday katta-katta binolarni qurishyapti-da, o'sha har tarafni o'ylab, balkonchalarini qilib juda odamlarga qulaylikni ko'proq yaratib beryapti-da. O'shanga mana bu yerdan ham balkon bor. Juda ham, juda ham qulay ekan. Sport nasib etsin. Juda ham qulay joy bo'ldi. Men bilaman, yayrayapti. Patolog ham baland chiqdi-ya. Albatta, patolog juda ham baland. Patologda hajmini hozir sizlarga aytaman, 3.20. Qarang, mana bu dizaynda. Xurram aka. Endi oyoq kiyim qo'yishini alohida hozir mana ustalarimiz shunaqa shkaflar yasab beryapti-da, mana qarang. Ha, polkalarni qarang. Yo'q, artib ha, qo'yib qo'yishga. Kamdan-kam u xonadonlarda bu narsa bo'ladi, nimaki joy masalasi tanqis bo'lgani uchun, bu yoqda joy kengligi uchun hatto mana shu narsalar ham to'g'ri o'ylangan. Xonalarda har bitta xonaga istiqbol tizimi o'tkazilgan. Undan tashqari radiatorlar ham bor. Bu radiatorlar gazda ishlaydi. Gaz o'chgan paytda elektrda ham ishlaydi. Narigi xonalarni ko'raylik endi. Bu xona keng bo'lgandan keyin mazaq aylanib yuraveradi. Men dilim yayrayapti. Sizni faqat dilingiz yayrayapti. Endi oxirida ham dilingiz yayrasin endi. Şamsızdan bir yok. Restoran bir yok, okey? İyi, ofa. Uydicidagi restoran, high-tech restoranlardan bittasi. Restorandan kam joy yok da çünkü... Qarang, ana kofe içerken restoranlar bular. Yechira olar bir nima deydi, kechasi o'tirib olar, romantik restoranlar bor, qarang. Har xil yorug'lik tizim o'rnatilgan. Bularni o'chirsiz, chiroyli uyg'onib turadi kechasi ham. Hozir mana mana shunaqangi kafellar chiqqan, bu yoqqa dizayn qilib qo'yiladigan chiroqlar yonib bir o'ziga yarasha bir kayfiyatni ko'taradi. Qimmat restoranga borgandan ko'ra uyingizda hamma restoran. Uyda ham restoran, ham tabiat tomosha qilish, ham shaharda tomosha qilishga alohida balkonlar. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu uyda hamma tarafida balkon bor. Mana oshxonada ham, oshxonani ham biz balkonsiz qoldirmaganmizda. Qarang, ham balkonga chiqargan eshik bor kattaroq, yorug'lik tizimini yaxshi bizga ta'minlab turadigan. Ham oyna bor mana, qarang. Oshxonani hajmi uzunasiga 9 metr, eniga 4 metrdan iborat. Oyna. O'sha har bitta kirgan xonamizda ko'ryapsizmi? Oynalari ham, bu yoqda balkonga chiqadigan eshiklari ham. Ham tashqi ko'rinishi ham juda payizli. Mana yoningizda. Bu bino o'zi kechasi yonib turadi. Mana shu Bunyodkor ko'chasidan o'tayotgan, mashinada o'tayotganlar shuna havas qilib o'tib ketishadi. Kechasi yonib, chiroyli bo'lib turadi. Stadionni yorug'ligi o'zgacha bahs odam dilini yaratadi. Stadion ham kechasi yonadi-yu, har xil tusga kiradi. Mana mashinadan, oshxonadan o'tirib, restoranimizdan o'tirib bemalol kofe ichib tomosha qilib o'tirsa bo'ladi. Bu yerda ham balkonchasini bitta shunda ko'rsatib qo'yasizki, mana mana mana. Bu yerda ham balkon bor. Albatta, bu yoqqa xolodilnik qo'yiladi, lekin bo'yi pastligiga qaramay, eniga enni joy qoldirilgan. Katta xolodilniklar bemalol joylashadi. Xolodilnik yaxshi xolodilnik joylashadi. Bu shkaflar hammasi ochiladi-da. Bu shkaflar ochiladi. Bonka-bonka hammasini qo'ysa bo'ladi. Endi bu yoqqa tepasi hammasi shkaf. Oya men aytib o'tgandek, ha, o'zbekdi narsasi ko'p. Baribir xolaysizmi, xolamaysizmi, banka yopishadi, ikra yopishadi. O'shancha mana bu yoqqa kamdan-kam ochiladigan joyda endi. Yaxshi, endi qadiga. Nima qo'ysa qo'yib. Lekin mana bu yoqlarida mana bemalol
Ana idish tovoqlarni qo'yadigan, sushkasida mana qurib turadigan. Mana bu yerda ham shkaflar. Etam hamma xona shkaf bilan to'liq jihozlangan. Qurilish sohasi begona emas menga. Men o'zim qurilish sohasini juda yaxshi bilaman. Men har bitta shurupigacha necha pul turishini bilaman. Ha, o'zlari qurilish qilayotgan ekanlar. Buni dizaynni ham o'g'irlayotdilar azgina. Qurilishda uyimda mana shu dizayndan foydalanaman deb. Videoda unaqa yaxshi ko'rinmasligi mumkin, lekin tabiiy ko'z bilan qaraganingizda ko'z bilan kelib ko'rish kerak. Sifatiga bemalol ikkilanmasdan baho bera olasiz. Yulduzcha 5. Foiz. Mana bu shkaflarimiz hali tugamadi. Shkaf davom etadi. Bu uyda o'zi atrofi gir aylana balkon shkaf. Mana bu yerda mana qancha joylar bor-da mana. Hamma taraf shkaf bo'ldi. Menda bu yaxshi narsa. Juda. Uyda saramjon bo'lib turishiga asosiy o'rinda shkaf bo'lish kerak edi hamma tarafda. Nima deydi? Bor podvolga tushib ketdi, hamma narsa yonadi. Ha, endi ko'p qavatli uylarda podvol nima qiladi? Qur'on aka, oshxonani eshigini atidan sal kattaroq qilindi, sababiki mebel olib kirishda ham, olib chiqishda ham umuman qiyinchilik tug'ilmasligi uchun bu yerda mana qarang. Bu keyinligini qarang. Xuddi ko'rgan odam zalga kiryapti deb o'ylaydi odam bu yerdan. Xuddi dublarib ketganday. O'shaning uchun buni kengroq qildik. Xonadonga kirganimizda asosiy xarajat qilinadigan ishlari bo'lingan. Chunki har bitta xonada mebellar to'liq qilingan shkaflarni biz ko'rsatib o'tdik. Yuvinish xonasiga taklif qilamiz mana. Ko'r, bemal tomosha qilib chiqishingiz mumkin. Dush olaman. Ha, dush. Ha, o'shanaqa. Voy, sisitlar ham yaxshi. Emas. Endi Xurram aka, haqiqatan bu uy shkaf jihozlariga boy xonadonda. Mana buni qarang. Mana bu yoqlarni ham boblab o'rganib yozding. Bu yoqda ham kerakli shampun deysizmi, sovun deysizmi, sochoqlar hammasini qo'yishga joy bor. Mana bu yoqda ham mana mana tortmalari. İçkaridagi o'sha dizaynni ham ko'rsa, yuvinish narsalarini qo'yish uchun alohida joy qilingan. Mana bu yerda soch olishga. Sochingizni quritaman deb o'tirmaysiz. Soch ham o'zi kamroq ekan, lekin baribir fen kerak bo'ladi-da. Yo, fenni shunday qilib, undan ham tezroq quriydi-da. Ha, tezroq quriydi. Bu yerda ham qo'yiladigan joyi bor. Hattoki endi shkaf deb charchadim-da to'g'risi. Lekin unitasda ham shkaf bor-da. Faqat shkafni maqtanyapti demang. Bugungi mijozimiz Xurram aka umuman e'tiroz bildirmadilar. Endi o'zlarining fikrlarini eshitamiz. Endi men ko'p joylarni ko'rganman. Bu yer mana bunaqa bo'pti-yu, bu yer mana bunaqa bo'lsa bo'lardi degan savolni bera olmadim. Shamsiddin uyingiz menga juda yoqdi. Juda ham haligi nima deydi? Insonning dili yayradi kirib. Menga juda ham yoqdi. Juda ham fayzli. Endi aka gapingizni bo'ldim. Haqiqatan ham fayzi ham bor. Juda ham yaxshi remont qilingan, sifatli remont qilingan. Bir xil uylar sotish uchun yaxshi remont qilmaydi, bilasiz. Lekin bu yerda haqiqiy mehr berilgan. Kelgan odam bironta aybi nuqsoni yo'q. Chunki deganda shkaf deymizmi, eshiklar deymizmi, hattoki har bitta xonani yorliq tizimi ham ta'minlanishi ham kattaroq oynalar qo'yilganda, ko'rib turasiz, kamida bu xonadonda 4 ta balkon. Har bitta xonadan chiqishga kichkina balkonchasi bor. Endi ashulasi nima bo'ldi? Endi buni sizni dilingiz yayrab keldi, shu paytgacha bu yog'iga ham yayrasin-da, ilohim. Narxini eshitgana dilingiz uchib qolmasin aka. Endi Xudo xolasa, Xurram aka, narxi to'g'ri gapingizni bo'ldim. Narx masalasiga keladigan bo'lsak, bu xonadonni umumiy maydoni 135 kvadrat metrdan iborat. 4 ta xonali uy.
13 milyondan narxi 1 kvadrat metr. Mana shu remonti shu holatida mebel qo'yib berilmaydi. Agar kerak bo'lsa, pardalarni qo'yib berish mumkin. Endi o'zimizni qo'yib olamiz. O'zingiz qo'yadigan bo'lsangiz, yana ozgina chegirma qilamiz. Bugungi mijozimizga ham a'lo darajada yoqdi. Ki iqtisodiy tarafida ham ularga bir qandaydir muammo bo'lmadi. Shu eshiklarigacha, shu romlarigacha hammasi shu haligi istiqbollari hammasiga yaxshigina xarajat bo'lgan deb o'ylayman. Ko'rganlar qimmat deb o'ylash mumkin. Haqiqatan ham remontlar remont farqi bor. O'zingiz ko'rib turibsiz mana hozir. Rasmda siz sal menzimagandek bo'ldingiz-a uyda boshida. Va endi men o'zimni ko'zim bilan ko'rganim endi juda ham haligi qimmat materialda ishlatilgan. Ha, juda ko'z bilan ko'rgandan keyin boyagi sizni fikrlashingiz, rasmda ko'rgan fikrlaringiz butunlay o'zgarib, faqat mana shu uy uchun pul topishda harakatida bo'lyapsiz, to'g'rimi? Bo'lyapmiz. Jani yuzida keyin bu binoni birinchi qavati faqat ofislardan iborat. Shamsiddin, shu xayrli bo'lsin передачаларingizni ham ko'rib turamiz. Endi bundan ham zo'rlari bormi? Xudo xolasa bundan ham yaxshi chiroyli uylar bor. Hozir remontlar ketyapti, ustalar ishlamoqda. Ularni ham hali xudo xolasa muxlislarga ko'rsatamiz. Lekin siz mana shu xonadonda to'xtaysizmi yoki yana sizga variantlar ko'rsatayim bir ikkita? Endi nima deydi? Variantni ko'rsatsangiz, yana ko'raveramiz. Menimcha bundan yaxshiroq variant bo'lmasa kerak deb o'ylaysiz? Yo'q, bor albatta. Har bitta remontni o'zini o'rni bor. Kimdir klassik remont qiladi, kimdir haytek, kimdir neoklassik qiladi. Endi biz mana shu remont usulini tanlaganmiz, lekin sizga yana boshqa variant ko'rsatamiz. Nima demoqchimizki, maqsad bu xonadonni sotish. To'g'risi. Qurilish ichida yurib, odamlarga qanaqa remont yoqishini hozirgi kunda ancha biz bilib qoldik-da, to'g'risi. Hozir odamlarning didi ham nozik bo'lib qoldi, bo'lib ketgani. Hamma narsani tushunadi, hamma narsa nima turishini o'zi biladi. Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasida joylashgan umumiy maydoni 135 kvadrat metr bo'lgan 4 xonali uyning 1 kvadrat metri 13 million so'mdan baholangan. Yana variant ko'raman deysiz, lekin mana shu xonadonga juda ham mehri tushib qoldi degan umiddaman. Chiqib ketgim ham kelmayapti hozir. Men o'g'limni olib kelib ko'rsataman, nasib etgani bo'ladi. Aka, sizda kelganingiz uchun katta rahmat. O'sha sizga yaxshi xonadan olib berishda xudo xolasa ko'maklashaman, yordam beraman. Mana shu xonadonni kimga nasib qilgan bo'lsa ham xayrli bo'lsin. Uy olish istagidagilarga xayrli uylar nasib etsin deymiz. Sizning fikr va mulohazalaringizni esa Telegram manzilimizda kutib qolamiz.